Aziz teletomoshabinlar, barchangizga yana bir bora xayrli kun tilab. Omonomon dasturini davom ettiramiz. Quvnoq va samimiy dasturga oshno ekanligingizdan nihoyatda xursandmiz va bu ishonchni, bu mehrni oqlashga harakat qilamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Demak, dasturimizga biz kutgan, biz yaxshi ko'rgan ijodkorlarimiz tashrif buyurishdi. Ularni hozir e'lon qilamiz. Xalqimiz ardog'idagi iqtidorli san'atkor, yurtni mana shunday yaxshi kunlarda ularni duolarini olib, xalqimizni duolarini olib kelayotgan ijodkor Abdulla Qurbonov va ularning farzandlari, san'atlarini davomchisi Muzaffar Qurbonovlar kelishdi, ularni qarshi olamiz. Marhamat. Avvalambor xush kelibsizlar. Ko'rdik. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin. Shu vaqt bo'linglar. Charchoqlar chiqyaptimi? Rahmat. Avvalo o'zingizga muborak bo'lsin. Rahmat. Xudoga shukr bu kunlarga mana eson-omon erishib, shu kunlarni eson-omon o'tkazib olganimizga Allohga hamd bo'lsin. Allohga shukr. Kelin muborak, qiz muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin. Rahmat. Baxtli bo'lsin ilohim. Qaynata bo'lish boshqacha bo'lsa kerak. Endi Anvar, haqiqatan o'zingiz bilasiz-ku, mana ko'p to'ylarni o'tkazamiz, borib xizmat qilamiz. To'y qilganlarga Xudo quvvat bersin. To'y qilganlarga Alloh kor xayrdan bersin. To'y qilgan uylarini obod qilib, chiroyli qilgan xonadon sohiblariga Alloh o'zi yetadi-ku. 40 yil tegmagan to'y qilganga, uy qilganga deyishadi. Omad bersin, baxt bersin. To'y qilish oson emas ekan. Oson emas ekan. Nimaga esingizdan chiqib qolgan odamlar bo'ladi to'yda, hayotda. Eng yaqin insoningiz ham esingizdan chiqib qolishi mumkin. Hozir shu efir bahona men shu bitta og'iz so'z aytib qo'yaman. Bemalol, bemalol. Mani agar to'yim bahonada, agarda etolmay qolgan bo'lsam, taklif qila olmay qolgan bo'lsam, sizlarni mabodo mendan xafa bo'lmanglar. Hali yana 3ta to'yim bor. Nasib bo'lsa, 5 to'ylar bor hali. Yaqinlarimizni masalan etganlarimiz bor, ba'zi birlari safarda bo'lib qolishdi, ba'zi birlari meni yaxshi ko'rib, meni hurmat qilib, shu akamni, ukamni to'yida bora olmadim, shu xafa bo'lib qoldimi degan fikrda yurgan ukalarim, akalarim, hojonalarim hech ham o'ylamanglar, hali 3ta to'yim bor, Xudo xolisa. Endi to'y endi boshlandi. Albatta, bu boshlanishi. Boringlarga shukr, sizlar mendan Xudo xolisi yaxshi kunlarim yonimda turadigan bebaho boyliklarim. Endi tillarda doston bo'lib ketdi bu to'y, Muzaffar to'yi. Toshkentdagi hamma mahallani ayollari gapirishayotgan ekan Samarqandda. Endi nima qilib to'y bo'lsa 7 mahalla bilsin. Ani kinolarimiz ham bor mahallada du-du gap, keyin shov-shu, keyin mana shunaqa biz ham endi shunga loyiq bo'lganimizga shukr. Keyin bu hozir ijtimoiy tarmoqlar rivojlangan. Bu internet rivojlangan. Mana o'zim kutmagan holda butun dunyo ko'ribdi, ko'p muxlislarimiz ko'rishibdi. Men shu bahonada yana iltimos qilmoqchiman. Duo qilinglar. Sizlarning duolaringiz bizga juda bir muhim. Sizlarning duolaringiz bu kelinki yo'liga ham, bizga ham, hammamizga duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Sizlarning duolaringizga biz zormiz. Duo qilinglar azizlarim, boringlarga shukr. Ilohim, ilohim. Hammadan ham ko'ra kinayimiz xursandlar, hojionalar xursand. Ilohim, kelin poshamiz kelin bo'lib kelib, kelinlik vazifasini istiqdildan a'lo darajada o'tasizlar, lekin sizlarga qizlik mehrini bersinlar. Amin. Endi bilamizki, ko'pchilik bunaqangi yaxshi kunlarini sirli o'tkazib yuborishadi-da. Haliga ko'z bor, rim-sirim deyishadi, ko'z tegib qolmasa, nazarlanib qolmasin deyishadi. Siz bunaqa gaplarga qanaqa qaraysiz? Endi avvalambor san'atxon singlim, insonni orzu havosi bor. Keyin mana biz beklar makonidamiz-yu, mana masalan men o'zimizni masalan bir millatchilik emas yoki bir ajratish emas-ku, lekin bizni O'zbekistonning urf-odati butun dunyoga mashhur. Hech qaysi davlatda yo'q. Bu 50 yilolab, 100 yilolab boshda berib xalqni yig'ish. Men yana shunaqa kunga to'g'ri keldiki, shu mustaqilligimizni sharofati, bu baxtli kunlarimizni sharofati. Bu mustaqillikni mening dodam rahmatli 1986-yili, men 10 yosh bola edim. Dodam rahmatli aytardilar: "Ey bir ne'mat borki, bolam, bu ozodlik ne'mati. Ozodlik ne'matini men endi yoshligimdan bilganman-de." Dodam endi qoridoda bo'lganlar-da, bu Qodir qoridoda. Yo'ldosh qora kelay aytishardi. Hali shunaqa kunlar keladi, Xudo xolisi. Biz bo'lmaymiz u kunlarda derdilar. Endi qarib qolgan edilar-da. Shu hozir
biz hani yurtumuzdaki bo'tgan yangilikler, keyin undan tashqari meni to'yimmi shunaqangi hamma bilishining sababi mashhurlik. Birinchidan, ikkinchidan bu Muzaffarjonni o'zi ham hozir oshnog'aynisi ko'p, do'stlari ko'p. Muxlislari. Endi ani men aytadi-yu, bir rivoyat deb o'tiraman shuni orasida. Bir boy odam bo'lgan ekan, farzandlariga 3ta farzandi bo'lgan ekan. 3chala farzandiga pul beribdi, taqsimlab. Bitta o'g'liga pul beribdi, mana shuncha pul. Mana yana bitta o'g'liga pul beribdi, mana shuncha pul. Yana bitta o'g'liga pul beribdi, mana shuncha pul. Mana 3chala o'g'liga vasiyat qilibdiki, nasihat qilib ketdi, ayni safar chiqdi. 3chala o'g'il 3 tomonga ketgan. Ular safarini tugatib uyga kelganda ota suhbatga tortibdilarki, "Bolam, qani katta o'g'ildan so'rabdilar, siz nima qildingiz? Mana shuncha pul. Adajon, men yurt kezdim, mazza qildim, o'ynadim, yayradim" debdilar. "Pul qoldimmi?" "Yo'q" debdi. "Yaxshi ko'rib keldingizmi, bolam?" debdilar, chetga o'tkizib. Ikkinchi o'g'ildan so'rabdilar. Haligi ikkinchi o'g'lim, "Otajon, men yurt kezdim, bizni ko'rmagan narsalarimni ko'rdim" deb haligi ikkinchi o'g'lim orzu havoslarini gapiribdi. Uchinchi o'g'liga savol kelganda, uchinchi o'g'li aytibdilarki, "Otajon, menga bergan pulingizga rozi bo'ling. Men shu bu pul bilan ketganimda shu birinchi uchragan odamim xoksor ko'ngil ekan. Haligi odam menga do'st bo'lib qoldi. Haligi odam bilan men do'stlashib qoldim. Shunga azgina taqsimlab berdim. Undan keyin yana bir boshqa davlatga boruvdim. Bir oilani ko'rdim, juda ham bir qanaqangidir ayanchli holat degan. Haligi oilaga xarajat qildim-da, shu oilaning duosini olib, haligi oila bilan ham bir oilada yaqin-uka bo'lib qoldik. Keyin oz pulim qoluvdi, shunga otamga, onamga deb bir yaxshi bir vatanlardan istalik qilib, shirinliklardan olib keldim, sizga choy bergan otajon" deganda, haligi ota aytgan ekanlar, "Ikkita o'g'lim xato qildi-ku, mayling eson-omon yetib kelibdi. Siz to'g'ri ish qilib kelibsiz, do'st orttiribsiz, odamlarga yaxshilik qilibsiz, odamlarga savob ishlar qilibsiz" deb uchinchi o'g'illardan yana ham xush bo'lgan ekanlar. O'shanga o'xshab bu o'g'limiz oshnog'aynis shunchalar ko'paganki, men qudamizdan ham uzr so'rab qo'ymoqchiman hozir. Ha, kiyonokarmi? Bolam dedim, qudanikiga. Hamma 50-ta, 60-ta bola boradi, bular 200-ta bola borgan. Butun bir to'yxona to'yadi-ku. Men jonat bo'lim, hozir o'g'lim. Shunaqa ishonchim, hurmatli Dilshod aka, akajon, xafa bo'lmaysiz, onaning ketingizdan. Akam bo'ldilar deng menga, biz shunaqa qasdlashdik. So'zlashdik, aka-uka bo'lamiz dedik. Qizingiz menga qiz bo'lib boradi dedim. Aslidan tanish edinglar. Kelinimizga aytdim, birinchi kuni aytdim. Bu asli uyingizga keldingiz. Avvalgi uyingiz katta bo'lib, mehr topib, siz o'sha yerda tarbiya oladigan uyingiz edi. Ana endi o'sha yerda ko'rgan tarbiyalaringiz, ilmlaringiz, bilimlaringiz hayotda asli uyingizga keldingiz. Yo'ldoshingiz yo'lingiz. Endi kiyov boladan so'rasak, endi kiyov bolaga nazar orqali rahmatlari bordi. Tabassum o'ziga yaxshi xursand, ha? Bo'ydoqlar safidan ketganiga xursandda do'stim. Albatta yetkazganiga shukr, ko'rsatganiga shukr. Bitta niyat qildilar-yu, Abdulla aka, videoda ko'rdim shuni. Shu hayotda zafar quchib yashansin deb, ha? Qo'li tepada bo'lsin deb Muzaffar deb ism qo'yganman deb. Ostonada ko'rdik. Doim g'alabalar sizga hamroh bo'lsin. Bu ham g'alabada? Albatta. Muhabbat tantana qilgan kunda bu. Yo'q, yutib chiqdi. Ha, muhabbat tantana qildi. Ularningki hozir akalari bor edi. Hozir zamon taraqqiyoti bilan ular hozir ikkinchi farzandim ko'p Muzaffar, buni Habibulla akasi chet elda o'qiydi. Ona hozir Turkiyada undan akadan so'radi bu, malades. Nima deysiz dedi. Keyin shunaqa muhabbat g'olib chiqdi bu yerda. Ha, vallohi birinchidan aka rozi bo'ldi. Aka aytdiki, "Men dedi, Adajon dedi, ilm olmoqchi. Men ilm olaman desa, endi buni ilmi bu yoqda. Buni san'atda ham, konservatoriyada hozir maqom yo'nalishi bo'yicha ilm olyapti. Endi bir san'atkor bo'lmoqchi. Buni boshqa bizneslari ham bor, Xudoga shukr. Ha, o'ziga yarasha. Erkak kishiga 40 hunar oz. Uyda o'tirib urgan bilan foyda yo'q. Masalan, bitta ishga san'atxon aytdi, gapingiz bo'ldim. Nima qilardingiz to'y qilgan odamga? Bezovta qilib yangi kuyovni dedim-da. Taklif qildik. Shunaqa desam, yangi kuyov bo'lsa, maza qilib. Rosa yangiliklar shularda dedingiz. Ha, shuni aytdim. Ya bir chiqib tursin-da, ya dedim. Oila bor, mas'uliyat ham oshgan. Endi Muzaffardan eshitamiz. Muzaffar.
Endi oila bo'lgandan keyin aslida tosharga. Endi sekin-sekin otangizni tushunishni boshlaysiz. Ha? To'ppa to'g'ri. Ye bu yonimda katta bo'ldi-ku, Xudoga shukr. San'at nonini yegan biladi, bu mashaqqatlarni ko'rdi. Orasida meni hayotim jumboqdi, bilasizmi? Meni Xudoga shukr ko'p narsalar buni hayotida bo'lib o'tdi. Yigit kishida 40 ko'rim bo'ladi. 40 yoshgacha 40 ko'rim degani 40 xil sinov. Ko'rinish bo'ladi, masalan, ishingizda tushib qolishingiz mumkin. Yo bir narsa boshlasangiz o'xshamay qoladi. Bitta ish qilasiz, hamma ishingizdan aloq bo'lib ketadi. Bitta o'shandagida hammasining negizida duo yotadi. To'g'ri. Duo yotadi. Duoni olaverish kerak. Bu ham duo oldi, Xudoga shukr. Hojona duo qilarlar, hojota duo qilarlar. Ko'chalarda hojat baror bo'lib yurgin deyman. Qo'lingdan kelsa yaxshilik qil. Qo'lingdan kelsa siyla, qo'lingdan kelsa xizmatini qil. Lekin hayot bu o'tkinchi dunyoda. Shu ikkita amal ketadi-yu biz bilan. Yaxshi, yomon. Yaxshi ko'proq bo'lsa, o'ngga ketamiz. Yomon ko'proq bo'lsa, chapga ketamiz. Shuning uchun jannat, jahannam bizning joyimiz jannat, Anvar. Inshaalloh. Abdulla aka, endi qarangki, yillar xashpash deguncha ko'z ochib yumguncha o'tib ketyapti-da shiddat bilan. Bir necha yillar avval Muzaffar deb chaqirganingizda do'mbillab, so'mbillab, yiqilib, qoqilib, yig'lab, kulib oldingizga kelardilar. Lekin yillar o'tib, mana unib o'stdilar, tarbiyasi oldilar, oliy ma'lumotli bo'lib, xalqni duosini olib, kam bo'lmayaptilar. O'zlariga yarasha ishonchlari bor, savobatlari bor, odobi, tarbiyasi bor-da. Ko'nglingizda nimalar o'tyapti? Bir pasda mana kiyovlik maqomi ham nasib qildi. Men Faruq dadam, ustozim dadam bolalariga borganimda aytdilarki, "Qara Abdulloh, yaqinda sen o'zingni to'yingda xizmat qilish, undan oldin ayay Abdulloh kiyov tur Abdulloh qo'shiq yaralganda Muhammad Yusuf marhum shoirimiz aytgandilar. Senga bitta she'r yozib beraman. Shu she'r tarixlarda qolsin, ellarda doston bo'lsin" deb kiyov tur Abdulloh deb shaxsan o'zimga atab yozib berganlar. Shu qo'shiq bo'lgan 90-yil yili. Sizni tanishtirgan, xalqning mehrini qozonishga sababchi bo'lgan qo'shiqda. 32 yil bo'pti xolish qo'shiqqa. Hozir ham to'yliga borsam, ayay Abdulloh aytib bering. Dodam. O'zi sizni tashrif qog'ozingizga aylanganda. Dodam onalariga borsam, Abdulloh qancha bo'ldi uylangan? 25 yil. Yo'q dedilar, 25 yil doda dedim. Sani to'ying ko'chada bo'ldi dedilar. Qatta qo'yasan dedilar. Shu Osiyo restoranda dedim. Mahmud aka endi Osiyo restorani direktori dodam bo'ladilar. Boston o'rtog'im, Asxon ukam. Endi ular meni bir oila deyman. Niyat qilardim. Men Muhriddin rahmatli, Muhriddin akam o'sha yerda to'y qilganlar. Ko'p ustozlarim, ko'p do'stlarim o'sha yerda to'y qilishdi. Shahar markazi. Shu niyatimga yarasha bo'lib doda dedim, to'yxonada qo'yman desam. Hovli qiluvdingmi dedilar, endi hovlimga sig'indi dedim. Osiyoda bo'lyapti. Qara 25 yil o'tibdi, o'g'ling Muzaffar necha kirdi dedilar. 23ga kirdi, 24ga qadam bosadi dedi. Bo'lmasam dedilar, o'sha kuni to'yxonada o'zim bir chiroyli qilib duo qilaman. Alhamdulillah kelib o'zlari duo qilib, endi buni bir pasta katta bo'lib qolgani, hozir meni o'zimga ham o'sha kuni kuzatamiz endi buni kiyovnakarga shuncha bola qattan topgan bu. Har doim to'ydan kelsa yo ishda ko'chada bo'lsa. Men taklif qilgan. Islomjon bilanman deydi, hakim bilanman deydi, u bilanman deydi, bu bilanman deydi. Yetardi. Qara lekin dedi. Mana shularni bir kun ko'raman hammasini derdi. Turib berarmikan deba? Yo, otasida o'tkandi. Sizni tanishingiz kammi? Oqibatlisiz. Men o'zim qayerga borsangiz ham tanishingiz. Hamma taniydi. Vodiyga bordim, vodiydan kelishdi. Moskvadan kelishdi, Qirg'izistondan kelishdi, Tojikistondan kelishdi. Alhamdulillah Makka'dan kelishdi. Bitta mehmonlarim Makka'dan o'tgan kun kelishibdi. Ular 12-chi chisla dedi bo'ylashib. 2-ni 12 deb eshitishibdi. Endi men aytdim sizlarga Allohga to'y qilib beraman. Kelinga salom qilib beradi dedi. Kelin salomi degan to'y paydo bo'ladi endi yaqinda bo'lasiz. Yangilik qilib beraman yana. Kelin salomi degan to'y. Yashaydi. Hozir suhbatni shu joyda to'xtatib tursak-da. Muzaffardan bitta qo'shiq aytsin. Endi o'zi Muzaffar kam gap yigitdi. Shuning uchun qo'shiq kuylatganimiz yaxshiroq. Endi boshqacha muhabbatni boshqacha bir tarannum qiladi. Dardli, dardli, ha. Muhabbat yetib bordi-ku endi, ha. Alloh faizini bersin. Ilohiy faiz bersin. Ellarda doston bo'lsin. Bu o'zbek xalqini har doim qo'lini ko'ksiga qo'yib xizmatini qilsin. Inshaalloh bizni. Demak, iste'dodli xonanda, ustozoda ijodkor Muzaffar Qurbonovdan qo'shiq eshitamiz. Marhamat.
İyi yaşayın Muzaffar. Çok güzel icra yaptı. Rosa rahatsız bu. Bunun mağazısını karayın. Yakşı bole, boy bole. Uzuz hakizden mi? Ya şimdi şu... Kanaka yaraldı bu. Kayırdan geldi bu. Hoşçakalızı 7 ay kutken mi? Ha. Bu uylanıştan aldın mı icra etilgen mi? Uylanıştan aldın icra etilgen. Lekin bu koşuşu 7 ay kutken ben de. Bunu Muzaffar Abdazim Ustaz Sanatkar, ustazımız deyimiz. Şimdi otamı, dostları. Stüdyoya iki geldi. Bahadır Nizamov, Umid Cami Döftügen, yan kankilerim var. Bastakarlılar. Bastakarlılar. Şaka gelip, etiket geldi. Ben gibi aşk koşuşu, kıberiyle, bay bala diyen koşuşu geldi. Ki ben ertesi günü kep kalı, eşit koyayım ben onu. Eşit kalıp, akir kim maşularsa bu menga beringlar deganimda yo Muzaffar aka ruxsat bermanglar. Muzaffarga kelib etiketganlar. Bir og'iz oldilardan o'ting degan. Endi so'raganman. Xo'p degan. Ustoz bering desam, yo men zakaz qo'shiq bor, etishim kerak, buyurtma berishgan menga. Keyin oradan yana to'ra o'tdi, yana telefon qilganman. Keyin oradan shunaqa ashularni tashlab oldim o'zimga, tashlab beringlar, eshitib yuraman dedim. Endi demo variantini bitirgan variantim. Keyin oxiri hol joylarga qo'ymasdan mana duolarni olib bermasangiz bo'lmaydi. Ja menga mos ashulagan deb oxir olganman. Chiroyli ekan. Bahodir aka, Umid aka padarga qilishgan. Alloh rozi bo'lsin. Endi kompozitor Bahodir bilan Umidjon. Endi Muzaffarga yaralgan qo'shiq. Ani gap bor ekan-da. Yugurganniki emas, buyurganniki. Nasib qilganiga. Muzaffar o'zini qo'shig'i, o'zini yo'nalishi, o'zini yaratayotgan ishlar hozir ko'z tegmas ijod. Yaxshi. Oxirgi qo'shig'ini onadan salman deyman degan qo'shig'ini o'zim ham so'radim. Muallif kim desam, o'rtoq o'zim. She'rini o'zim o'ylab topdim, keyin shoir bilan maslahatlashdim. Endi albatta ijodkor agar intilmasa, ijodkor bu yangi qo'shiq yozmasa, xalqqa ko'rinmasa, unda esdan chiqishi boshlaydi. O'shaning uchun har bir ijodkor qaynash kerak, to'g'ri sanatda qaynash kerak. Qaynash kerak. Qaynamasa bo'lmaydi. Hozir o'zi qaynamasangiz ham qaynatadigan nima deydi qozonda-da. Shou biznes shunaqa. To'g'ri. Tosh qozonda. Ko'pmiz, deng. Ko'pmiz, juda nihoyatda ko'pmiz. Nihoyatda. Muzaffar endi tabiiyki, nikoh kuni, to'y kuni hammada o'sha qiziqarli, bir kutilmagan holatlar, vaziyatlar bo'ladi. Men har kuni to'yga boraylik yoki bir davralarda ishtirok etaylik, lekin baribir asl qahramonga aylansangiz, bilasiz-da, hayajon baribir kuchli bo'ladi. Sizda qanaqa bo'ldi shu narsalar? Bir kulgili vaziyatlar bo'ldimi do'stlar bilan? Kiyov navkarlar bilan? Kelin bilanmi? Ha. Endi do'stlarim orasida juda kulgili emas, lekin esda qolarli. Esda qolarli vaziyat bo'ldi. Shu navkarga ketayotgan paytimizda bitta do'stimiz mashinani shu tomidan chiqib o'ynagan. Ertasi kuni Telegram kanallarga tarqalib, bizani chaqirishdi. Tarbiyaviy soat, tarbiyaviy soat berishdi. Shu narsalar esda qoldi. Endi ularning ichiga sig'maganda. Eng esda qolarlisi bu kelinni uyiga 200 ga yaqin odam bilan borishdi. Hali O'zbekistonda bo'lmagan. Yana ham ko'chada qolmaganiga shukr bilan. Shuncha joy sig'ishdimi? Yo'q, sig'gan sig'di, lekin men etmagan do'stlarim ham o'zi yaqin olib kelib, baraka topsin. Yaxshi ko'rishgan. Ular ham baraka topsin, baraka topsin. Xafa bo'lmang. Yana uzr so'rab qo'ying. Shay-shay o'rtalarga kelaringiz. Endi do'st bo'lsang, yonimda tur deyishadi. Yaxshi kunda, yomon kunda do'st baribir bilinadi. Do'stni ham bor yaxshi. Albatta. Kelib xizmat qilib, boshdan oxirgacha. Menimcha sinfdoshlaringiz, do'stlaringiz ichida birinchi uylangansiz bo'lsangiz kerak-da. Yo'q. Boshida shuni qaynaydi. Sinfdoshim kuyovjo'ram bo'ldi. Ha, yo'q-e? Sizdan ham oldin, demak, uylanganlar bor. Shunaqa. Nechinchi kuyov bo'lding hozir? Sin bir to'laringning ichida 4-chi, 5-chi kuyov bo'lding-a? Yo'q, 3-chi kuyov bo'ldim. Zo'r, zo'r, zo'r. Ayni paytda uylandingiz-a? Endi ayni endi bunga ham kuyovjo'ralik vazifasi ko'p tushadi. O'sha o'shanga tayyor tursin. Tayyor turing. Bu ham sharaf, kuyovjo'ralik. Bu ham sharaf, to'g'ri. Albatta. O'zi kuyovjo'ralik olib qo'yganman. O'zi kuni ham aniq. Ana. Zakazlar ko'payapti. Yaxshi. Ham to'yni o'tkazadi, ham kuyovjo'ralik bo'ladi. Shunaqa. Bizani biznes dedi-yu, shou biznes emas. Bu shou san'at xalq qalbidan yaralgan. Rizqda bu kasb. Xalq qalbiga kirib bordingiz, bo'ldi. Siz xudo xolisi hech qachon xor bo'lmaysiz. Mana o'zingizni ham Anvarjon, mana san'atxonni ham sizlarni muxlislaringiz, sizlarni televizorga chiqishingizni kutib o'tiradiganlar bor, bilasizmi? Shular chiqsa-yu, shularning suhbatidan bahraman bo'lsam, shularning meni
şirin sözleri keyfiyatımı kurtarıp hayatı yeniyen bir intilip, yeniyen kızıkıp, yeniyen bir şıkvazlığı bilen hayat geçirsem deydi. Gön muhlislerimiz var. Allah kızı. Muhlislerimiz barıge şükür. Bariyle şükür sana. Şimdi Abdullah'a bir karışta Muzaffer bilen bir gün var. Muzaffer siz al dizi katta buldu. Kaysman o da toylarda, tatbirlerde. Yonlarda katta ve çok guvah buldum. Muzaffer bilen Abdullah'a hatta ortak dey, dost dey. Akuke dey. Akuke dey. Şimdi otobolüşme kabul iş gereği. Şuna kabul iş gereği aslında. Mesela oğul balanın yaşı var. Kız balanın uzun yaşı var. Oğul balı mesela birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf, beşinci sınıf. Şimdi beşinci sınıf bu digene 11-12 yaş digene. 11-12 yaştan balığa terbiyeni köpüra ilacı barı çok otobiyeriş gereği. Oğul balı değil mi? Oğul balı. Oğul balı bugünden ki ta balagat yaşı değildi. 16-17 geçe. Şu kereli terbiyeni bir iş kereyi. Oğlum mu ne kadar, oğlum mu ne kadar? Ben bir ortalarım, ben bir emeklilerim, ben bir kopalarım, ben bir kenilerim, ben bir karımdaşlarımızdı. Böyle ki ote kopra, itibarda böyle ki kopra oğul böyle ki. Yani bu şuna kapayıp beni yanımda buldu. Su soğuklarını kurdu. Elhamdülillah yokçuluğu bulmadı. Elhamdülillah, Allah'a şükür. Ben uzun az yine kanı kadar bulan orasından. Allah şimdi sınavları var mı? Allah'ın bendesi ki 40 kurum diye yapıyorum. 40 kurum içi de bilmiyor muydu? Benden Allah yatkızık bu iş mümkün. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl. Doğru. Lakin Allah ki hiç yapmaz. Yani bir de yurguzu var. Bir de. Lakin mesela bu böyle elhamdülillah 23 yıl, 24 yıl önce dünya kesip gittim bana. Birinci uzunluğun kademi Soçi'ye bugün. Aynen. Ha, uşakta. Yaltalaki var mı? Birinci oranını çok uçup bakan joyda uzdu. Svetsiz, biz müzikant, bitti prima rubabda. Olkışlarını alıp medal takıp giden. Uşşende yetiyordum oğlum. Bana şunu vaziyetten çıkıp gittim. Karanlılığı da Allah sana yarıklığını verdi mi? Bilgin ki Allah sen bilen birgi. Her daim hemimiz bilen birgi Allah. Allah korum yaptı demeyelik. Allah bize hani harik etti. Harik açan uhulesegem. Yürsegem katta buluşumuzdan katli nazar Allah biz bilen birge. Elbette. Hazır Muzaffer'e savol bermek için de Abdullah huzur sorayım. Yani siz birinci tanqidchingizam, ustozingizam hamasi yoningizda da. Biz do'stimiz. Bu insonni farzand bo'lish ham baxt ham mas'uliyatda Muzaffer. Otangiz men bilaman, jiddi bo'lsalar yomon jiddi bo'ladi. Mehri daryo bo'lsa bunday mehrli inson yo'q. Tarbiyada shunaqa bo'lgan. Ha. Endi otangizga siz to'rtta so'z bilan ta'rif bera olasizmi? To'rtta so'z bilan. To'rtta qanday so'z? Masalan? Masalan qanday? Mana hozir biz ikkitasini aytdik. Qattiq qo'l dedik, saxiy dedik misol uchun. Siz misol farzandsiz. Mehribon. Aha. Nima ish boshlasam ham maslahatlashaman, maslahat go'yi. Har doim qo'llab-quvvatlab shu ota-onam duosizmi? Shu darajaga kelamiz. Duo go'ylarim. Do'stim. İşongan bog'ingiz, suyangan tog'ingiz. Ya to'g'ri aytasiz, do'stday muomala qilamiz. Yaxshida bu. Ko'chada do'stimiz, uyda ota-onamiz. Hozir mana yaxshi kunlarni to'lib toshib gapiryapmizda. Lekin san'atkorga qiyin, Abdullaka. San'atkorni, san'atni nonini yeyish uchun temirdan tish kerak deyshadi. Unga otiladigan toshlari bor, chidash kerak deyshadi. Tabiiyki, mishmishlar san'atkorni hamisha qurshab yuradi-da. Yaqinda bir gap eshitdim, rostmi yolg'onmi? Siz avtohalokatmi? Bo'ldi, bo'ldi. Shunaqangiga uchrabsiz. Bu rostmi yoki yolg'onmi? San'atkor odam zotdi, mana hammamiz aytyapman, mana har bir gapimni isbot dalili bilan aytaman. Aytkim keladi, nimaki bu til har bitta gapga bu dunyoda ham hamma narsaning javobi bor. Xato qildingizmi? Borib kechirim so'ring. Xatoingiz tan olish ham bu mardlik. Masalan, men bir ayıp var vardigar. Hamma da ayıp var. Hamma da nimadir nuqsoni bo'ladi. Endi qarang, mashinada rolda o'zim ichmaganman. To'yda yuramiz. Men to'yda yurgan paytim faqat meni kallamdagi shu qaysi to'yga borishim kerak, qaysi ashlarni aytishim kerak, qaysi qanaqa muomala qilishim kerak, faqat ishda bo'ladi mana hayolim. To'ydan chiqdik Sergelida, yo'lga ketyapman. Men o'rtadagi yo'ldaman. Uchta yo'l bo'lsa, o'rtadagi yo'ldan ketyapgan odam. Ichmaganman. Qizil ko'k chiroq, sariq chiroqni farqlaydigan odamman.
Benim maşinem katta maşine. Uzumdan uzum kızılgı çıkardığım maşinemez. Ben benim böyle yanımda yine ben yürüyorken yolda yine bir 15 de maşine yürüyordu. Lekin ikinci pala, ortadaki palasaya karayın hayatım şuna kadar. Onda çap yol var, çapta yol var, torda yol var. Ortadaki zalata eseri dinlediydi orta zikirken. Ama orta diyordum böyle. Onda hem çapken hem yolum mal çıkıp gitmem. Kertepken adam, o maşinede eğer, ben eğer not doğru bugünümde, beni başkaça çare korlardı. Rastanım. O adam da ayıp bugün hafta halaket buldu, peleket, ayak astı de. Ben o adamı yemettim, okey o zikir işte mi kımadım, ben yem işte mi kımadım. Yek işte ben mez bu maşinenin kıvalamız. Kekim o benim maşinem Mercedes bugün. İtti gazı internette Malibu'nu koyup, ben Abdullah Kurban ağır bulup kaldı. Yakşı baktım ki Kudaga şükür internet var. Baktım ki bol akıllı. Bolam bugünümce uca bu yolda kilitirip şu internette ne kadar. Ben adam hazır kattım hazır başka tuyge kettiler. Yakşılar, ahvalları yakşıdır. Ben Şahsaray'a girdik, sayakat girdik. Şimdi yoğun arsan. Ben o bir deyem yapırdım. Bereket topkır adamla telefon işletti. İşletişi attı. Faydalanırsın. Lekin yaman haber tarqatgan ekan. Bunga javob bor. Yolg'on haber. O'zi og'ribatli siz xatingizda anunda bitta joyda qarang. Endi mana tadbirda yuramiz. Tadbirda yuramiz. Endi odam zot mana men o'zim ham ko'raman. Metrolarda, ostanovkalarda, mashinalarda odam charchiydi. Xulab ketayotganlarni ko'ramiz. Avtobuslarda o'zim ham rahmim keladi. Voy bechora uyquga to'ymagan. O'zim ham tadbirda yurdik. Issiq chilla paytida. Joyga choyga kirdik, ovqatlandik. Men bolalar shopir etdiki, aka, mashinada yota qoling, pas dam oling dedi. Men endi mashinada issiq emas. Suvni bo'yi dedik. Mana shu yerda o'tiring bir pas deb, choy ichib ovqatlanib o'tirib, uxlab o'tirsam, shuni videoga olib, shuni ham qo'ydim. Endi ko'ring. Shu qiziq edi. Menda shunaqa narsa bor. Menga bitta odam zulm qiladi. Men u bola bilan o'zi eng nomard odam bo'lsa-da u. Men yana nima qilamanki, men u nomard bilan teng kelib. Asabimi buzup, ben oturaman joy namazı üstünde dua kılaman ki Allah şunga insab ver. O zin doğru yol korsat ki. Şunu yem Allah onu yaratken, ota yaratken. Onu yem ota anası var. Şu videonu kurganımdan ki, ben ne kadar ki insanlar bitti davrede, bitti stol atrafıda. Çay içedi, o kadar ne? Bunaka, bu kızıgın eteği mi? En ahirgi tamamı. Kim bunda marifat taptı? Şu adam mı? Şu adam maza kılış kilidi. Lakin ben adamla gibi misal etemem. Odamzod haqli. Masalan, o'zingning ishingni zo'ri bo'l, ustasi bo'l, zo'r qilib qo'ydi, lekin misol, masalan, anu bitta Abdulla Aripov bitta she'rlari bor. Shundaylar bor senga lutf aylab, xato qilishingni kutadilar. Mayli, agardaki meni xatoimdan, mana shu nima hozir PR deymiz, internet qiroliga aylanib qoldim, ishonasizmi? Hazillashib etpetga borishga ham qo'rqib qolganman. Etpetda ovqat yeyishga qo'rqib qolganman. Uzoqlardan mana qilib, pulini mana qala qilib ko'raman o'shunaqalar borib gapiradi. Yo, o'zingizdan boshida kimdir so'kib gapirdingizmi san'atkorlarni? Shu boshlandi-da. Ha, men undan emas. Unda o'zi jahl chiqsa aql ketadi. U odam ham so'kadigan ish qildi-yu, to'g'rimi? Misol. Masalan, men ya'ni o'zingiz aytasiz, tegmaganga tegmayman. Egilganga mana xalq qoldi deyamaydi. Men boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman. To'g'ri. İngilizce. Ya bu marifet. Kek deyse bana şu Uzbekistan bolatım. Şu irket ayrı, karakterim var. Hakikat var mı? Doğru mu doğru? Ne doğru? Ak mı ak, kara mı kara? Ben hatayım bu sen, ben her dayım. Lütfen onunla turup geçirin soruyduğum bolama. Ben birinci hata kıyam bu sen. Hani yarışamam. Üç günden iki gün ben ona kan araz kılıp, uzun içim yutup, broğu düşman bu amin mi? Allah yakşılığı bir. Qo'yiniga rahim sol. To'yga qaytamiz, qo'ying mana shu. Yo, shunaqa endi to'yxonada yomg'irlar yog'adi. Anvar, pul yog'adi. Voya sizga ta'rif berdik-da. Darvozani keng ochgan, to'yda borini sochgan mana shu inson bo'ladilar, deb ta'rif berdik. Borimni sochganlarimni ham hozir kelyatdim, bittasi aytadi, $1000 sochdingiz ustozingiz ustida. Iye, menga avvalam bor Farog' dodam chet elni o'rgatdilar. Ben şimdi dolları ben Faruk dadamla uçluyum. Rasta, ben o doları maligini bilmezdim. Ben bir Navoiy bolu bugün ben var, yaşlıyım. Faruk dadamın nemeleri bosa ben de durardı. Pullarımı,
kashiliklari chamadi. Bir orta narsalar yo'qolmagan. Alhamdulillah. Xiyonat bo'lmagan. Hech nimalarga xiyonat qilmaganman. Choy ichardilar, choylarga ham o'zim qarayardim. Kerak bo'lsa kiyimlarini o'zim qarayardim. Men bu odam bilan avvalo Xudoyim baxtni inson o'zi yaratadi. Baxtni Alloh mana senga baxt qilib. Xulosingiz baland bo'lgan. Men yonlarda yurib baxtimni topganman. Men yonlarda yurib yo'limni topganman. Men yonlarda yurib o'zimga yarasha akademiya, institut, masalan, muallim menga ustoz bo'lganlar. Men qatta ko'rsam, menga so'ranglar. Qatta borsam, sigaretlarni birinchi bo'lib qo'llaridan olaman, narsalarni olaman. Doda choy olib kelingmi deyman, choy deydilar. O'zim bor damlab kelaman kerak bo'lsa. Menda bu odam uchun butun umrim oxirigacha xizmat qilaman. Men borimni berishga tayyorman. Masalan, yuragini bera olmaysiz, lekin bu odam uchun men pul chochganim, masalan, dodam pulni yomon ko'radilar, qo'llariga olgilari kelmaydi. Lekin men niyat qilgan edim, o'sha 1 dollarlikmi, masalan, deb. Amerikadan olib kelganman. Masalan, 100 dollarlik chochganim yo'q, men ham ahmoq emasman. 1 dollarlik pul, 100 dollarlik pul kerak bo'ladi. Shu dodamni ustilardan chochaman deganman. Shunsa Gulsan ham singlim. Gulsan ham ustim, uni ham yaxshi ko'raman. O'zim san'atni qadrlayman. Nech pullik u? 1 dollar. Singlim uni Gulsan ham turmush qurishgan edi, Sanjar bilan. Kelolik turmush qilganini ham kelib to'yini bersam olmadi. Yo'q, akamsiz deb olmadingna dedim. Unda uni sahnada o'tirdi. Kelib sahnada o'tirdi. Nima qiling endi? Qo'limni endi chunchingga solaman mana bu. Hamma qarab turdi. Mana bo'lmasam ikkala ustam bitta choch urdim. Hamma ko'zlar yerga tushdi. Osan bo'lar ekan dedim. Ana sizlarga archa bo'yalam dedim. Pul yomg'irib, yomg'irib. Etarjoni sog' bo'lsin. Shukr, bitta kibr yo'q, maqtanish. Sizlarga yetkazganiga shukr, Abdulla aka. Endi bu xursandchilikdan. Kimni to'yiga borib xizmat qilsangiz, kimni yaxshi kunga borsangiz, siz niyat bilan borasiz. San'atkor, ijodkor axir shunday. Bizga ham nasib qilsin deymiz.